Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, ayni vaqtda siz Vopkin UZ jamoasi boshchiligidagi mehribondan tabrik loyihasini kuzatmoqdasiz. Hozir biz G'ijduvon tumanining Shilvon qishlog'ida musofir yurtda yurgan farzandlar tomonidan ularning bugungi shodona kunini nishonlayotgan dadajonlarini tabriklash maqsadida ularning xonadoniga yaqin turibmiz. Hozir vaqtda musofir yurtda yurgan farzandlar tomonidan mana shu joyib davlatim ota Qur'on kitobi jamlanmalari, ona jonlariga esa ajoyib bo'l va shuningdek bir-biridan shirin bo'lgan ajoyib shirinlikni keltirganmiz. Video davomida bizning lavhalarimizni kuzatib boring, bizdan uzoqlashmang. Kanalimizga like bosib, obuna bo'lish unutmang. Qani biz. Izlarimni poylab yurgan qadam bor. Vaqtimni ko'p olmas qancha odam bor. Dadasini Assalomu alaykum. Rahmat. Assalomu alaykum. Odil aka, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Bugungi shodona kuningiz bilan hozir sizni qarshingizda Vopkin UZ jamoasi boshligidagi mehribondan tabrik loyihasi a'zolari sizni shunday go'zal kuningizda siz va oila a'zolaringiz oldida turganimizdan juda ham xursandmiz. Bugungi shodona kuningizga bizning bu yerga kelishimizning asosiy tashkilotchisi kim deb o'ylaysiz? Kim tomonidan biz bu yerga hozir sizni qarshingizda turibmiz? Taxmin qilib ko'ring, masalan. Kamoliddin. Nechta farzandlaringiz bor? 4ta. Nechalar? Qayerda farzandlaringiz? Kim qayerda hozir? Mayli ismlari bilan ayting. Kamoliddin, Jamoliddin. Pahlavon. Qahramon. Demak 4ta farzandlaringiz bor-a? 3 o'g'il, 1 qiz. Ha, ha. Ha, endi taxmin qilib ko'ring, qani bizni hozir bu yerga sizning bugungi shodona kuningizda kim taklif qildi deb o'ylaysiz? Hamma farzandlarim bor yaqin. Hammasidir-da, hammasidir. Mayli bir taxmin qilib ko'ring. Shu, menimcha shu Kamol. Kamol aka. Bizni bugungi asosiy tashkilotchimiz, mana hozirgi vaqtda musofir yurtda bo'lgan o'g'lingiz Pahlavon aka va qizingiz Nodira opaning nomlaridan hozir biz sizning qarshingizda, sizning go'zal ko'ringizda turganimizda juda ham xursandmiz. Mana shu bugungi darajonimiz tug'ilgan kunlarga borib, o'zimiz kela olmasak, mana sizning jamoamiz orqali ozgina xursandchilik qilib, ko'ngillarga shodlik tilab kelinglar degan maqsadda bir ajoyib guldasta berib yuboradilar. Bu guldastani hozir onajonga topshiramiz. Marhamat. Rahmat. Bundan tashqari dadajonim doimo bizni duolar namozlarda duo qilsinlar deb bitta mana kameraga olib qo'ying. Doimo duolarda, namozlarda bizni o'ylasinlar, bizni duo qilsinlar deb davlatim otam deb yozilgan Qur'on Karimni jamlanmalarini berib yubordilar. Bu faqatgina siz uchun, mana buning pastki qavatida qarang. Joy namoz bor. Joy namozining yuqori qismida esa Qur'on Karimni mashhur fazilatlari, suralari yozilgan kitob, undan tashqari oldida mana qo'shimcha jihozlari bor. Bu kitoblarni o'qiganda, mana bu joy namozda o'zingizni namozlaringizni o'qiganingizda farzandlaringizni duo qilasiz degan maqsadda musofir yurtda yurgan farzandlaringiz biz orqali shu sovg'alarni berib yuborishdi. Ushbu sovg'ani ham qabul qilasiz. Marhamat. Undan tashqari mana bu yerda ajoyib tort ham buyurtma qilishgan. Bu tortni ham bugungi shodona kuningizga farzandlaringiz tomonidan qabul qilib olasiz. Bitta qarsach olib qo'yinglar shu ishiga. Mayli, bu tortimiz ayiqchamiz, buni ayiqchamizda tursin. Ularning ham baraka topinglar. Rahmat. Umrlaringizdan. Rahmat.
Rahmat. Qarang, farzandlarimiz bizga bir narsani aytib yuborishdi-da, otam bilan onam qayerda bo'lsalar ham sog' bo'lsalar, mana shu ota-onamni xursandchiligi uchun, shularni nima deydi, baxt uchun, sog'lig uchun biz mana shu musofir yurtda ishlab yuribmiz. Faqatgina ularning sog'ligi uchun, hayotda yashash bo'lgan zavqlarni oshirish uchun biz mana shu yerda yuribmiz. Onajonim, dadajonim, qayerda sog' bo'lsalar, biz qayerda bo'lsak ham doimo xursand bo'lamiz. Nima qilsak ham mana shu otajonim bilan onajonimni ko'ngillarini ko'tarish uchun, xursandchilik ulash uchun qo'limizdan kelgan hamma narsamizni aytamiz. Biz ularni juda ham yaxshi ko'ramiz degan gaplarni biz orqali aytib yubordilar. Bugungi tug'ilgan kuningiz, bugungi go'zal kuningiz dadajon muborak bo'lsin. Qarang farzandlar, sizga rahmat. Musofir yurtda bo'lsa ham shunaqa sizga surpriz, shunaqa bir e'tibor qilgan ekan. Sog' bo'lsin. Hozir nima deydi? Musofir yurtda bo'lsalar ham, masofadan uzoqda bo'lsalar ham, lekin qalban mana biz orqali e'tiborni, mehrni sizga bugun yetkazishga harakat qilib ko'rdik. Farzand bir narsani o'ylar ekanda, mana shu uyqudan ketishdan ham yoki ertalab uyg'onganda ham mana shu dadam bilan onam qayerda bo'lsalar ham sog' salomat bo'lsalar, bizani baxtimizga doimo sog' bo'lsalar, xursandchilik kayfiyatida doimo bo'lsalar, bizga shu narsani aytadi. Qolgan hamma narsani biz yaratib beramiz. Nima sharoit bo'lsa muhayyo qilamiz, lekin avvalambor otam bilan onamni sog'ligini bersin deb farzand qayerda bo'lsa ham mana shu Allohdan so'rab duo qilar ekanda. Yana aytmoqchi bo'lganimki, bugungi kunda mana shu farzandlaringizni shunday katta qilib, ta'lim tarbiya berishda bir qancha mehnatlaringiz, bir qancha samaralaringiz mavjud. Mana onajonimiz tunlari bedor bo'lib aytganlariga, sizni esa mana shu holatga kelgancha yemay yedirganlaringiz, mana shu farzandlaringizga kiymay kiydirganlaringiz, mana shu holatga kelguncha katta qilgan qiyinchiliklarni, azoblarni faqatgina o'zlaringiz bilasizlar-da. Shuning uchun ham bugun farzandlaringiz sizlarga shunday mehr, shunday e'tibor bergan ekan, bunday farzandlar bilan doimo faxrlanib, g'ururlanib yursalaringiz bo'ladi-da. Bugun mana shuncha oila a'zolarimiz oldida ular yana bir marta sizga mehrlarini, e'tiborlarini yana bir marta ko'rsatib berishdi. Mana shu quvonchli kunda yana quvonch qo'shildi. Shunday. Sog' bo'lsin oysa. Farzandlaringizga nima tilaklaringiz bor? Mana kamera orqali farzandlaringiz sizni kuzatib turishibdi hozir. Ilohim umrlari uzoq bo'lsin. Faqat topkalariga Allohim baraka bersin. Hamma yerga qo'qilmay. Faqat yaxshi kunlarni ko'rib yursinlar. Rahmat. Hozir o'g'lizlar bilan bog'lanishga harakat qilib ko'ramiz. Nimagadir antenna yaxshi emasmi, nima? Antenna yaxshi emas. Hozir yana bir marta. Uyga kiringlar. Xo'sh, hozir bitta telefon orqali bog'lanaylik. Xo'sh, xo'sh. Kirib bir piyola choy ichib ketaylik. Xo'sh, hozir tog'ajon. Bir antenna yaxshimasa, mana ulandik. Adashmasa. Mana qarang, buni kichkinacha osinglar. Qarang, manzilga to'g'ri yetib keldikmi? Adashmadikmi? Rahmat qizim, sog' bo'ling. Mana bugun dadangizning chovdona kunlari ekan. Nima tilaklaringiz bor? Hozir sizni ana oila a'zolaringiz kuzatib turishibdi mana. Onajoningiz, dadajoningiz hammamiz shu yerda. Onajon sog' bo'linglar, mushukka. Mayli, sizlar ham sog' bo'linglar bajon. Baxtli bo'linglar hammalaringiz. Oilangizga tinch bo'linglar. Rahmat. Uzoq umr ko'ringlar, bosh berib yuringlar sizlarga. Rahmat, sog' bo'ling. Dadajon, onajon sizni yaxshi ko'raman deb yana bir marta ayting, o'zi hammamiz eshitaylik shu gaplarni. Onajon, dadajon sizlarni judayam yaxshi ko'raman. Sizlarni shunchalikka yetishishimizga sizlar sababchisizlar. Sog' bo'linglar. Sizlarni hissalarim judayam katta. Nima tilaklaringiz bor farzandlaringizga? Umrlari uzoq bo'lsin, bachalar. Hamma to'pkalari to'y tomoshalarga ketsin. Sog' bo'linglar hammalaringiz ham, boshimizga. Orqamizga qo'linglar hammalaringiz ham, sog' bo'linglar. Bugun boshimiz osmonga yetkazgan. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar. Sog' salomatgina ishlab kelinglar sizlar ham bola chaqalaringizni yoniga barimiz. Mana bugun biz yana bir narsadan xursand bo'ldik. Hozir yuqorida aytganlarimdek, mana masofadan uzoqda bo'lsa ham, lekin otani, onani o'ylagan farzand hech qachon xor bo'lmaydi. Bizning jamoamiz ham mana masofadagi nima deydi, uzilmas bir rishta bo'lganimizdan, uzilmas bir ko'prik bo'lganimizdan juda ham xursandmiz. Sizlarga ham katta rahmat. Mayli bola, sog' bo'linglar qizim. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar. Mayli, rahmat.
Hozir endi hozir shoshmang. Mayli ishimizni tugatib qaylik oxirigacha endi uzr sizlarni ham issiqda olib o'tirish niyatimiz yo'q. Mana hozir kameramiz orqali videosini biz musofir yurtdagi farzandlaringizga yuboramiz. Hozir ikkovlaringiz ham kameramizga qarab hech qachon kasal bo'lmaymiz. Doimo xursandchilik kayfiyatda oila a'zolarimiz bilan birgalikda yuramiz deb va'da berishlaringiz kerak. Ushbu va'dani biz sizlardan kutamiz. Marhamat. Olik. Kasal bo'lmaydi, undan yo'qsamang. Sog' bo'linglar. Xursandchilik bo'lsa odam umri uzoq bo'ladi. Shuna, marhamat. Bo'shimiz osmonga yetdi, bacham. Sog' bo'linglar sizlar ham. Ana bizga ham endi shu xursandchilik uchun hech qachon kasal ham bo'lmaymiz. Sog' salomat yuringlar sizlar boshlaringizga. Sizlar ham sog' bo'linglar bizam bo'shimiz. Harakat qilamiz degin. Harakat qilamiz. Yo, mayli harakat qilamiz deymiz. Sog' yuringiz. Alloh sog'lig'ini bersa. Yaxshi kunlarga hamma uchrashamiz. Shunday. Endi bitta shu musofir yurtda yurgan farzandlaringiz duo qilib bering. Yo, amin. Mana shu dunyomiz tuzilsin, yurtimiz omon bo'lsin. Mana shu musofir yurtlarga yurganlarni Allohim o'zi panohida asrasin. Qatoriga bolalarimni ham, bolalarimni umr uzunlariga, rizq ko'zlariga Allohim baraka ato etsin. Topkanlariga baraka bersin, oilalariga tinchlik, sog'lik, salomatlik, baxt, saodat, ketmas davlat bersin. Mana shu sizlar ham yo'qlab kelibsizlar. Sizlarga katta rahmat. Sog' salomat bo'linglar. Faqat omadlaringiz bersin. Rahmat. Amin. Alloh akbar. Endi va'da berganimizdan keyin va'dani buzganlik uchun qanaqa jazo bor ekanligini ikkolaringiz ham bizdan yaxshi bilasiz. Biz farzandlaringizdan so'raymiz. Kasal bo'lishga haqqimiz yo'q. Doimo xursandchilikda yuramiz degan va'dalarni nazarda tutyapman.